Assalomu alaykum azizlar. Mana bugün xudo xolasa maqomdan estradadan maqomgacha loyihasiga xudo xolasa tayyorgarlik boshlandi. Chunki birinchi mavsumni juda ham bir o'zimizni ustozlarimiz milliy qo'shiqlari bilan boshladik. Endi mana hozir ikkinchi mavsumi syomka jarayonidamiz. Xudo xolasa shogirdlar kelib mana allaqachon kutib o'tirgan bo'lishi kerak. Bugün kirib nasib bo'lsa o'sha Toshkent Farg'ona maqom yo'llaridan bir ustozlar ijro qilgan yo'llarda xudo xolasa bir ikkita maqomlardan o'rgatamiz. Yodgor Mirzajonov 1980-yil Andijon viloyatida tug'ilgan. 2000-2005 yillarda O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida tahsil olgan. Go'zalim jonona qiz, qaylarga boray, yolg'izginam qizg'onaman, esingdami yolg'izim, ey yor sog'inganimda do'st nomli qo'shiq va kliplari muxlislar e'tiboriga havola etilgan. Ko'nglimni buzadi ko'ngli buzuqlar. Men uchun yopilsa Oqibat eshigin ochkuchi dostum Yoshligingda o'yna bol jonim Qariganda nima bor Aytaman Esarvi ravon nadur xayoli Yaxshi, to'xtaymiz. Xuddi ana endi bir boshdan ishlab boramiz. Chiroyli aytib boryapsan, o'zingni yo'ling. Endi buni shu maqomda qanday ijro qilinish kerak? Aytaylik, ey sarvi ravon, ey sarvi ravon. Nadur xayoling, nadur xayoling, nadur xayoling. Yaxshi, qani Ey sarvi ravon nadur xayoling Endi tushunish shohda Xayoling desak bu ham o'zbekona faqat buning o'ziga yarashmaydi Nadur xayoling Oddiy Xayoling Kaltaroq Ha kaltaroq Ketdik Ras Ey sarvi ravon Nadur xayoling jahon o'rtadi yavra vaday savli Endi to'xtang. Endi boshidan she'rgacha kelamiz. Qarang endi yaxshilab eshit. Jahon o'rtadi yavra vaday shu vaday desa qochirib agar qiynalsang Vadayev sauling Şu vadayev sauling Desen başka ketadi. Şimdi yakamayımız da Vadayev sauling O digine kelte kelte Şimdi bana hazır man bu bilen aytaman Yakşıyla bir işittir gittik Ras Ey sarvi ravon Nadur hayaling Kelte kelte Endi ulaymiz Ey sarvi ravon Nadur hayoling Jon urtadi yavra Vaday saoling Yengil ha? Jon urtadi yavra Vaday saoling Jon urtadi yavray ko'rding? Jon urtadi yavray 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 Ana shuna. Endi yaxshilab eshit mana. Jon urtadi yavray Jon urtadi yavray Ana shu yavray tezroq. Yavray Ana shunda. Ras Jahon urtadi yavray Vaday saoling
Yana bir marta. Jahon urtadi ya. Jahon urtadi deb qaytayapsan. Bu ham xato emas, bu ham to'g'ri. Birinchisini shundoq ayt. Misol aytaylik. Jahon urtadi ya ray deymiz birinchisini. Ikkinchisini Jahon urtadi ya ray. Ko'rding, farqini bildingiz sizning. Shuni ikki xil qilamiz, sababi o'sha seni işlediğin ve senge baka veredigen insanlar bu makamını şıkırgaya kılışından sen nümaya kodurluğunu bilişedin. Demek sende imkan böyle de şu bitti frazanı bir kıl kaytarı ötmezsen şunu iki madde etken de iki kıl kılıp icra kılıp ötkilsen bu yan uşa balenge bal koşuladı. Yani uşa iktidar gekirat da kullas gittik. Demek can ortadığını yana kaytattın. Arras. Can ortadı yavray vadayır sauni. Birincisini aytamız yana. Birincisini. Can ortadı yavray vadayır sauni. Yana birincisini. Arras. Can ortadı yavray vadayır sauni. Şimdi ikincisini aytamız. Vısal, kamaş mı? Vadayı vısalın. Çaltıra. Vadayı vısalın. Vısalın. Can urtadi yavra. Vadayı vısalın. Yana bir madde. Can urtadi yavra. Vadayı vısalın. Ya bu sağlık çözü var yazan. Can urtadi yavra vadayı vısalin. Vısal tez ayet. Ras. Can urtadi yavra vadayı vısalin. Ana cündak yere bir madde. Can urtadi yavra vadayı vısalin. Böyle demek. Bunu çıkarışımız için vısa, vısa ayet var. Vısa. Payvasta duayı hayır turmen. Yaşı. Maksudum erur seni kemal. Alşehir'in işliğimiz. Maksudum erur seni. Şimdi. Maksudum irur ey seni kemal ya seni kemal ey sarvi ravan nadur hayali yani hem açılı ey sarvi ravan ay nadur hayali zarar yok zarar. Can urtadi vadayı vısalin. Aha. Can urtadi vadayı vısalin. Yara esten çıktı. Yara esten çıktı. Yara var adı. Keyin uşa koçuk. Vısal degen arzada aytma. Vısalin. Ras esarvi ravon nadur hayoli yaxshi aytding hayolini ko'chib cho'zma esarvi ravon nadur hayoli jon urtadi ya vadayi vsoli payvasta duoying xayr turmen maqsudim erur seni kamoling seni kamoling payvasta duoying xayr turmen maqsudim yurur seni kemaliye seni kemaliye
Yaxşı. Hazır şiir geçe, şiir geçe tayar kıldık Xudo xolosa. Mana endi bu aytaylik bir 100'dan 10 deylik. Mana 10. Demek nechasi turibdi bu yerda? 90'ı turibdi. Yani şiirini özü geçe, yani ko'proq ishlash kerak. Mashqni ko'paytirishimiz kerak. Endi bu o'sha hozir ijro qilgan narsamiz kichkina asarlardan bitta o'sha maqomlarning ichidan olingan Esarvuravon qo'shig'i o'sha soqinoma usullariga mos qilib bastalangan. Shuni mana Yodgorjon Murzajonov bilan o'rganishga harakat qilyapmiz. İmkon qadar Xudo xolasa qo'ldan kelgancha birdaniga endi maqomni katta asarlarni ya'ni aytaylik Saraxborlar bor bu yerda, aytaylik Mo'g'ulcha edigohlar, to'plamlar, Nasrulloylar misol buzilg maqomlardan. Bular endi qiyinlik qiladi. Chunki bularni ijro qilish uchun yillab kerak bo'lsa shug'ullanish kerak. Endi o'sha estradadan maqomgacha deganda bir azob bermasdan kichkina-kichkina asarchalardan sekin maqomga yo'naltirish. Ya'ni bulardan bir ma'lum informatsiya deymiz, xullas o'shalarni olib ijro qilinsa bu juda ham bir go'zal asar yaxshi bo'ladi. Chunki bu ashulalarni o'sha maqom ansambllarida hatto o'sha Eson aka Lutfullayevlar, aka uka Vahovlar, Mahmud Tojiboyev, Mahmud Yo'ldashev ustozlar bilan billalikda Beynazir aka Do'smurodov mana necha yillar o'sha konsert katta tadbirlarda ham ijro qilingan asar. Lekin bir chiroyligini o'ziga yarasha bir chiroyli bir go'zallikka ega bo'lgan asar. Shuni Yodgorjon bilan o'rganib boshladi. Xudo xolasa muxlislarimizga havola qilamiz. Yaxshilab o'rganib bo'lgandan keyin Xudo xolasa. Bugungi dars jarayoni oldingi darslarga nisbatan albatta juda ham murakkab bo'ldi. Sababi o'sha maqomni o'rganish jarayonimizdagi o'sha o'zining o'ziga yarasha nozik taraflari, ya'ni nolalari va uni avjlari va qayerda kerakli bir cho'zib aytadigan, qayerdadir bir kaltaroq aytadigan joylari bor ekan. Biz misol uchun o'sha qo'shiqni misol uchun ijro etganimizda shu narsalarga ko'p e'tibor beramiz. Maqomda shunday joylari bor ekanki, uni o'sha joylarini albatta ijro etish kerak. Sababi maqomni o'sha joylarida albatta insonga bir yuragi yaqin boradigan bir chiroyli jihatlari bo'lar ekan. Men o'zimga kerakli narsalarni darslikda oldim. Va endi uyda nasib bo'lsa yana bularni bir qaytarib va o'sha qayerlarda qanday ijro etish kerakli bo'lgan joylarga ko'proq e'tiborliroq bo'lishga harakat qilaman. Shamsiyev 1985-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. 1996-yil Gler nomidagi musiqa maktabiga o'qishga kirib, ta'limni muvaffaqiyatli yakunlagan. 2004-2008-yillarda O'zbekiston Davlat konservatoriyasida tahsil olgan. Umar Shamsiyevning Qarab-qarab, so'ra-so'ra, Zinamazina, Atirgul, Ona, Dadajonim nomli qo'shiq va kliplari muxlislar e'tiboriga havola etilgan. Seni kunda bir ko'rmasam ko'nglim to'lmaydi. Sog'inchimni mendan avval yurak kuylaydi. Kunlar ko'zga uyqu kelmaydi. Yurak seni tinmayin so'raydi. Endi o'sha bugungi o'rganadigan va eshitib o'rganib kelgan senga zapislarni nima qilingan? Tavsiya berilgan. O'shalarni o'rganib kelgan yo'llaringdan endi Xudo xolasa hozir soyayini, ya'ni qalandar. Bir. Bu qalandarlar ko'p. Hatto chapondozi qalandarlar bor. Bulargacha men ijro qilgan oltin fondda bor. Miyano mirbon yor. O'zi ko'pchilik buni boshqa so'zlar bilan biladi. Xullas ko'p qalandarlar. Demak, sen bilan bugun shu birinchisini o'rganamiz. Mini bergin. Tamburni menga bersang ham bo'ladi. Olib kelgin.
Tamburga jo'r bo'lay boraversan. Men bir qator aytib beraman. Orqangizdan qaytaraman. Ha, orqamdan qaytarib boraversan. Kaçırımçalarını köp kıl vardın. Birincisi şart emas. Lekin mayla kaşında icra kısagan buladı. Aftabım oya. Bu ikincisi. İkincisi. Birincisi ne diyor ha? Birincisi. Bağıra bağıra git kadrim. Khabım oy kimdi sun aytamız hani qattaro bora bora ketdi qadrim iyamdı bir o'qi yo birinchisini hozir zatak degan narsa bor zatak qilding san. Endi buni birinchisini birinchi do'liyada aytamiz. Ikkinchisini zatak qilib aytamiz. Xuddi ana soyayi ikkinchisi zatak bo'ldi-ku xuddi shunday qilamiz. Mana ya'ni mana usul qara.
bir okuyup meydur bitip ana indi zatak bir okuyup meydur bitip şunalar şunu işle olamaz ketik bir okuyup meydur bitip bir okuyup meydur bitip işlemiz bir gel kitabım boya kimdi sun bir gel yok ki bergen desen ham bo'ladi. Qaysi qulay senga? Bergen. Ana shu mayli shu. Ketdik. Bergen kitobim bo'yay kimdi sun. Yana bir marta aytamiz. Ketdik. Bergen kitobim bo'yay darsdagi nafas ofta bu voyay kimdisun pauza bora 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 ke shunday tushursang ham bo'ladi bora bora ket qadrim endi menimcha men aytganimdek aytamiz ketdik bora bora ket qadrim aytamiz bora bora ki raga shoshayapsan rani ozgina ushlab tur bora bora ra ana endi keladi. Kez qilib. Qara. Usuli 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 qarab turda qayerga ra tushadi. Qara. Bora bora ket qadrim. Aytamiz. Bora bora ket qadrim. Bora bora ket qadrim o'zing ayt bora bora ket aham shoshildimmi shoshildim qays bora bora ket qadrim to'g'ri bo'ldi imtihobim uzr imtihobim voy ay kimdi sun endi Umarjon yomon emas ijron yaxshi qochirimlaring bor faqat bitta narsaki chunki sizlar endi mana baribir eskilarda bitta gap bor ustoz ko'rmagan shogird har maqomga yo'rg'alar deydi. Sizlar ustoz ko'rgansizlar, lekin endi bitta narsa bo'ladiki, o'zingizga yarasha qochirmang, o'zingizga yarasha chiroyli ijroing bor. Endi bitta mukammalroq ish qilamiz. Men buni senga bir kuplet aytib beraman, buni yozib olasanda, o'shani qayta-qayta eshitib, xuddi shunday o'rganib kelishga harakat qilasan. Siz anaqa ijroda? Ha, ijroda. I o'zingizning qochirimlaringizni ham qo'shamiz shunga. Shunda men haliga aytgan gapim bo'ladi, chiroyli bir ijro namunasi paydo bo'ladi. Xolis. Kelishdik. Chunki
Endi doğrusu bana şogird bo'lib keldingizlar. O'sha sizlar qanday ijro qilsalaringiz, meni bahom shu bo'ladi. Çünkü qo'porroq bo'lsa ham shunday bir yana ham bir eskilar maqoli bor. Şogird deydi ustozdan o'tmog'i kerak. Agar şogird o'tmasa, unday ustozni o'lg'oni yaxshi. Tushunardimi? Shuning uchun şogird zo'r bo'lishi kerak. E shunga harakat qilasizlar degan umid bildirib qolaman. Menimcha bugünkü dersimiz ham yeterli çünkü birdaniga senga ko'p qiynavorsak bo'lmaydi. Endi mana yangi shogirdimiz Umarjonni harakati yomon emas. Meni qoniqtiryapti. Ijrolari yomon emas. Endi baribir bir narsani to'g'ri aytib o'tish kerak. Ser qochirim ijrochi bu Umarjon o'zi. Lekin bu estrada qo'shiqlari bilan, kuylash bilan maqom ashulalari, ya'ni mumtoz klassika bu sal qiyinroq yo'nalish, janr, ya'ni o'sha uchun endi bo'lmaydigan yoki qilib bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Aslida insonda mehr va shijoat va harakat bo'lishi kerak. Demak, bu narsa Umarjonda topiladi. Men bunga ishonaman, ishonchim komil. Xudo xolasa, mana shu qalandar o'zi qiyin, buni ustozlarimiz Fatihon Mamadaliyevlar, Ehson Lutfullayevlar ko'pchilik mana o'zimiz ham hozirgacha ijro qilamiz. Endi sal o'ziga yarasha murakkab ijrolari bor. Demak, bularni nasib bo'lsa o'sha iqtidor, ya'ni imkoniyat Umarjonda bor. Ovoz diapazoni ham yetadi, imkoniyatlari bor. Shuning uchun menimcha uncha ham qiynalmasdan buni o'rgatib, inshaalloh Xudo xolasa o'sha konkurslarda bir ma'lum miqdorda darajalarni egallaydi degan niyat bildirib qolaman. Estradadan maqomgacha bo'lgan ko'rsatuvni shu loyihani ikkinchi turga yetib keldik. Bu ikkinchi turda bizaga hozir Toshkent Farg'ona yo'nalishidagi maqomlar tushibdi bizaga xonandalarga. Nima deymiz? Toshkent Farg'ona yo'nalishidagi juda chiroyli kuylar, juda chiroyli asarlar bor. Albatta mana ustozimiz bilan Xudo xolasa qo'ldan kelgancha o'rganamiz degan umiddamiz yodgorgan bilan. Menga shu hozir Toshkent Farg'ona yo'nalishidagi shartiga qalandar, ya'ni soyayi kuyi menga tushdi. Bu qo'shiqni endi ko'p yoshimizda eshitganmiz. Endi quloqqa chalingan, endi hali ijro etmaganman. Endi albatta mana ustoz bilan birgalikda Xudo xolasa qo'ldan kelgancha ustoz nimalari bo'yicha o'rganamiz Xudo xolasa.